Ayni vaqtda poytaxtimiz hududida yoshlar orasida giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish hamda ularni oldini olish borasidagi tizimli profilaktik targ'ibot va tezkor qidiruv tadbirlari olib borilmoqda. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan hamkorlikda oldindan tezkor ishlovga olingan 2001-yilda tug'ilgan shaxsning vaqtincha yashab kelayotgan Yakkasaroy tumanidagi xonadoni ko'zdan kechirildi. Uyning mehmonxonasi, yotoqxonasi va oshxonasining turli joylaridan jami 500 gram sintetik giyohvandlik vositasi, elektron tarozi, giyohvandlik vositalari izlari bilan shisha idishlar, izolyatsiya lentasi, zip paketlar ashyoviy dalil sifatida olindi. Texnik tekshiruvlar davomida qo'lga olingan shaxs Telegram messenjeridagi internet do'konida kladmen lavozimida ishlashi, kurator topshirig'iga asosan taxminan 1 kg vazndagi sintetik giyohvandlik vositasini ko'milgan joydan olib, bir marotabalik iste'mol dozalariga qadoqlab, so'ng zakladka usulida tarqatib kelayotganligi aniqlandi. U mazkur moddalarni tarqatishda Toshkent shahrining bir nechta hududlarida aholi yashash joylari atrofida chizgan giyohvandlik vositalariga olib boruvchi elektron manzil, narkograffiti havolalari yo'q qilindi. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida noqonuniy muomaladan chakana narxi 600 million so'mga teng 500 gram sintetik giyohvandlik vositasi olinib, tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda.